O'zbekistonning birinchi prezidenti Islom Karimov tavalludiga 82 yil to'ldi. Karimov 1938-yil 30-yanvarda Samarqand shahrida tug'ilgan. O'rta Osiyo politexnika va Toshkent xalq xo'jaligi institutlarini tamomlagan. Turli yillarda O'zbekiston SSR moliya ministri, ministrlar soveti raisi o'rinbosari, davlat plan komiteti raisi, Qashqadaryo viloyat kompartiyasi birinchi kotibi lavozimlarida ishlagan. 1989-yil iyunda O'zbekiston kompartiyasi markaziy komitetining birinchi kotibi etib tayinlandi. 1990-yil 24-martda Oliy Kengash sessiyasida Karimov O'zbekiston SSR prezidenti etib tayinlandi. Sovet Ittifoqi davlatlari ichida birinchi bo'lib O'zbekistonda prezidentlik lavozimi joriy etildi. 1990-yil 20-iyunda O'zbekiston suvereniteti to'g'risidagi deklaratsiya qabul qilindi. 1991-yil 31-avgust kuni Islom Karimov tarixiy voqea O'zbekiston Respublikasining davlat mustaqilligini e'lon qildi. Men shu bugundan e'tiboran 1-sentyabrni jumhuriyatimizda mustaqillik kuni umumxalq bayrami deb e'lon qilishni taklif qilaman. 1991-yil 29-dekabrdagi saylovda Islom Abdug'aniyevich mustaqil O'zbekistonning ilk prezidenti etib saylandi. O'zbekiston Respublikasi konstitutsiyasiga qat'iy rioya etishga zimmamga yuklangan yuksak vazifalarni vijdonan bajarishga qasamyod qilaman. Karimov O'zbekistonni 25 yil davomida boshqardi. Shu davr mobaynida 4 marta davlat rahbari etib saylandi. 2 marotaba umumxalq referendumi orqali prezidentlik vakolati muddati uzaytirildi. Islom Abdug'aniyevich 2016-yil 2-sentyabrda 78 yoshida insult oqibatida vafot etdi. Hozirda birinchi davlat rahbarining rafiqasi Tatyana Karimova va Lola Karimova uning xotirasini abadiylashtirish bilan shug'ullanmoqda. Shu maqsadda Karimov fondi tashkil etilgan. Fond yoshlarni qo'llab-quvvatlash, O'zbekiston tarixiy merosini saqlab qolish bilan shug'ullanadi. Oqsaroy hozirda memorial majmuaga aylantirilgan.